Og'irroq bo'ling. Akajon, necha kishi, akajon? Manga kerak emas hech kim. Man просто to'xtadim. O'zim boraman, bir o'zim. Просто to'xtadim. Просто to'xtatdi, Ha. Любой ishni qilasiz. Eshikni yoping, bitta bular bilan gaplashing. Yo, aka, men Eshikni o'zim gaplashib yoping. bo'ldim. Gaplashib bo'ldim, bu yoqdan ketyapman. Tushundim, gaplashib bo'ldik-da, biza o'tirasanlar. Bo'ldi, ketdik dedi. Ha, eshikni yopinglar, maylimi? Konditsioner, o konditsioner ishlayapti. Konditsioner ishlayapti. Eshikni yoping, eshikni. Aka, eshikni yoping, menga bir kishi kerak, bir kishi, aka. Hozir bir kishi kerak. Qo'ying, aka. Tushing, menga bir kishi kerak. Hammani gaplashing. Aka, ish nozik lekin. Bo'ldi, nozik bolalar boradi-da, shu nozik ishlar. Sanar. Endi gapni to'g'risini aytaman. Bitta urus bobo o'lganda shuni yuvish kerak. Cho'miltirish kerak. Tamam. Qilamiz. Nechi pul? Necha berasiz? Bilmayman. Nechi. 600 ming berasizmi? Ikki kishi Bir kishi kerak menga. Bir kishi. Nima bormaysan? Nima, nimasi? Aka, qo'ying, qo'rqsa nima qilasiz? Majbur. Hali bir marta yo'qmi? Yo'q. Bir kishi kerak. Necha beraman? Nechi pul ber? Birinchisi 100 ming bersam. Yarim soatda qilasiz. Yarim ham ketmaydi. Arzon aytyapsiz. Shu 100 ming bo'lsa. O'likni yuvish kerakmi? Yosh kishimi? Yo'q, bobo qari. Yo'q, aka. U o'zi hech kimi yo'q, man yo'q, bir kishi. Bir kishi kerakmi? Men Bir kishi kerakmi? Men boraman. Boraman. Aka, men boraman. Yo'q, bo'ldi. Aka, eshikni yoping. Eshikni yoping, aka, bo'ldi. Aka, bak kadamita chiqib. Ne, hech ko'p ne. Necha kishi? Eshikni yoping. Aka bilan gaplashsin. Qo'rqmaysizmi? Nechi pul berish kerak? Bu narsaga pul so'ramayman aka, o'zingiz kisangizdan chiqarib berasiz. Yo'q, unaqasi ketmaydi-da, aka. Aytganingizni berasiz aka. Yo'q, unaqasi ketmaydi. 100 ming yetadimi? Ha.